Dildora, bularni мусор ga tashlayapsizmi? Voy, bu мусор emas, bu mega скидка hozir. Именно shu boosterlarga копейка bo'lib ketdi. Opa, narxi oling. Retinolga ham скидка mi? Retinolga ham. Bu hali xolavasi ichkarida dahshat скидка ga narsa tayyorlab qo'yganman hozir. Hammasini talash bo'lib ketmasin deb mashina yoyapman. Shmar, bularni ham скидка qilyapsizmi, Dildora? Конечно, sezon boshlandi, opa. Mana bu Digre bor-ku, qo'l terlashigacha, sasishiga zo'r davolab beradi. Bitta bitta avvaliga kerak bo'lib qoladi. Mana bu карандаш li стик lar ham Digreniki terlashga qarshi sut tekin narsa. Buni har xil hidligi bor. Bulardan ham oling. Mana 3 kunga скидка ga qo'yib beraman. O'shaning uchun ulgurib oling. Keyin qolmadimi demang menga. Ha. Ishqib, shunda скидка ga ulguraylik. Ko'rasizlar, narxlarni hali hech kimda bo'lmagan скидка larni Isadora boshlab beradi. Degrini 11 xildan ortiq стик li turlariga коробка li clinical dezodorantlarga ham e'lon qilganmiz. Internetlarni portlatayotgan, hamma kutayotgan o'sha Celimax retinolli kremi bilan сыворотка siga скидка e'lon qilganmiz. Tezroq ulgurib olinglar, soni cheklangan.